imkonsizimning imkoniman mavzusini ikkinchi marotaba o'rganayotgan muxbir Dildora, bu gal oldingi soniga qaraganda ancha xatolarimni to'g'irladim deya xursand. Ozgina bu mavzuga birinchi marotaba qo'l urganim uchun qiyin bo'lgan edi, lekin ikkinchi marotaba hozir muharririmiz maqtadi. Ikkinchi sonimizga ssenariy yaxshi chiqqan ekan. Bu ssenariyni 3 kun yozdim. Tasvirga olish jarayonlari boshlanishidan avval onalar tomonidan yoqmaydigan savollar berilsa biz javob bermaymiz degan gaplar ham bo'lgandi. Bunga sabab nima edi? Muammoli vaziyatlar chiqardi, biz unaqa muammoli vaziyatlarni juda ham xohlamasdik. Ko'rsatuv ko'yinimizdagidek bo'ldi. Ko'rsatuvning ishtirokchisi Said Kamol deyarli sahnada o'tirmaganiga guvoh bo'ldingiz. Bunga ko'pchilikni yoqtirmasligidan tashqari yana nima sabab edi? Postoyanniy qo'shiq eshitish kerak. O'shaning uchun orqa tarafda turdik. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligining vakili ishtirokchilarga ko'plab va'dalar berganini guvohi bo'ldingiz. Biz esa kadr ortida bu maslahatlar gap bo'lib qolib ketmaydimi degan savol bilan yuzlandik. Bugunda nogironlik bo'lgan shaxslarni kasb hunarga o'qitish, ish beruvchilarga ishga olganligi bo'yicha ish beruvchilarga subsidiyalar ajratish, undan tashqari mana yaqinda qabul qilindi. Hurmatli tadbirkorlarimiz agar ish o'rinlarini nogironlik bo'lgan shaxslarga moslashtirsa, ularga demak bazaviy hisoblash miqdorini 40 baravarigacha bo'lgan mablag'larni davlat tomonidan subsidiya sifatida qoplab berish tizimlari yo'lga qo'yildi. 10 yoshli Imonaning onasi ko'rsatuvdan so'ng fikrlarini bildirayotgan paytda ozroq chalg'idi. Imona, iltimos. Qizim, spuskaysa davay. Bi. Ko'rsatuvda qatnashishidan maqsad esa menga o'xshagan onalar ko'rsa, ya'ni umidini uzatgan bo'lsa, umidlanish qilib, o'zi tirashib, ya'ni kuchini ishlatib, mablag'ini ishlatib, qancha kuch sarflasa shuni qilsa, menimcha menga o'xshagan onalar yutuqqa ega bo'ladi, yutadi deb o'ylayman. 2-3 oyda bir Hindistonga borib kelaverib qiynalib ketgan Yulduz va uning onasi ko'rsatuvda ayta olmagan gaplari haqida kadr ortida so'zladi. Qizimni hozir men bir oyog'imiz Hindistonda bo'lib qolgan, hozirgi kunda birorta bitta doktori sizga tavsiya qilib eta olmayman. Mana palonchi qizimga qaraydi deb. Shuni menga yorug'lik kiritib bersanglar degan maqsadda sizga murojaat qotgan edim. Yulduzning mutaxassisligi bo'yicha ekspertlar o'zaro maslahatlashdi va bu mavzu yechimsiz qolmasligiga va'da berishdi.